Assalomu alaykum, taksimi? Yo'l kira 5000 so'm, ha? Ha? Qarang, ana bu pochta. Nomer 44 dan bir akacha chiqib oladi. Xo'p. Ana 5000 so'm pul, pochtaning puli. Eshiting. U yoqdan 100 ming so'm pul berib yuboradi, menga keltirib berasiz. Mana uni pochta puli. Yaxshi, tushundim. Mana 10 ming so'm beryapman. Tushundingiz, ha? Ha, tushundim. 100 ming berib yuboradi, keltirib berasiz. Pochtani berasiz, 100 ming pulni olib menga keltirib berasiz. Yaxshi, tushundim. Ha, sog' bo'ling, mayli. Mayli, sog' bo'ling. To'xtang, to'xtang. Ko'p ham kallangiz ishlamaykan, ha? Yoningizga 100 ming bersa menga bering. Akadan olasiz, kisangizga solib ketaverasiz. Bu yoqqa kelyapmaysiz. Ha. Mana. Ha, bo'ldi. Yomon kallasi ishlar ekan. Gap yo'q. ناله کنم نمیشه خندان بودم همیشه در تگ دل آزاره دوان دوان و پیشم ناله کنم نمیشه خندان بودم همیشه چکی چکی بارانم. Nima sashyapti buncha? Iye, paketmi? Paket shuncha sasiydimi? Nimasi bor ekan buni ichida? Nima solgani? Мусор mi bu? E, tushunmadim. Menga u odam 10 ming berdi, 100 ming berdim. Shunga men 90 mingga tushgan bo'laman мусор ni. Ha? Men shu мусор ni 90 mingga sotib olgan bo'laman endi. Ha, мошенник! Kutaman.